nishonangizdan. Mehmon yaxshi bo'lsa, mezbon ko'payar. Mezbon yaxshi bo'lsa, mehmon ko'payar. Mehmon va mezbonlar ko'paysa elda, shunday to'kin sochin to'ylar ko'payar. Shunday to'kin sochin to'ylarimiz ko'payversin deymiz. Aziz to'y egalari, bugun sizning shunday ajoyib kechalaringizga san'atkorlar o'zining sho'x dilrabo qo'shiqlari bilan, to'yga kelgan barcha aziz mehmon mezbonjonlar esa shirin shakar so'zlari, dasta gullari, sovg'a-yu salomlari bilan kelganlar. Shunday ekan azizlar, endi navbatni tabrik so'ziga berar ekanmiz. So'z navbatini, tabrik navbatini farzandlarimizning bobojonisi, bobolarning qiroli bo'lgan Juma bobosini davramizga so'zga chaqirib qolamiz. Keling bobojonisi, so'z navbat, tabrik navbat sizlarga deymiz. Assalomu alaykum, hurmatli uzoqdan va yaqindan kelgan mehmonlar. Shu bugun mana kuyovimiz Baxtiyor qizimiz Nasibaning to'y, Nazakat qizimizning to'yi umrlari uzoq bo'lsin, qo'shqani bilan qo'shib karisin, nevaralarimning umrlari uzoq bo'lsin, to'ylari yaxshi o'tsin, nasib bo'lsa joylari o'zlariga nasib qilsin, davlatman mehmonli joy bo'lsin. Mana shu bugun to'yda bellab o'tiribmiz, mana og'aynilarning kelganiga rahmat. Sog' bo'lingizlar hammalaringiz, mana og'aynilar bir odamda kelib o'tiribsizlar, to'ylarda qaytsin hammalaringizga. Shularga bir kichkinagina padarkamiz bor edi. Ishimimizning atidan, Nasiba qizimizning atidan, bizning o'zimizning nomimizdan kichkina padarkamiz bor, shuni qo'shtirib qo'ysak. Rahmat, sog'. Sog'ing bobojonisi, salomat bo'ling deymiz. San'atkorlar so'z bilan ajoyib sovg'alarni farzandlarimizning bobolari, momalarining oilasi, ammalar, akajonlari, tog'alari nomidan ajoyib sovg'alarni topshiramiz. Bu bekat dunyoda ota-onadek shirinsiz. Otalar, onalar quyosh bo'lsa, farzandlarimiz bo'lsin yulduz deymiz. Ilohim yulduzday charaqlab turish nasib etsin sizlarga.
qo'shiqdan mast etar sizni biyarmon. Shoh qo'shiqlari bilan qalbingizdan joy olar hamon. Jonli ijrolari bilan Xanzatjon Feruzaxonim kuylaydi biyarmon. Navbatda san'atkorlarga beramiz, barchalaringizni davramizga, raqslarga, ajoyib prizlarga chorlab qolamiz.
Küçük. Hop. Marhamat dostlarımız. Baxtiyor akamızın dostları. Baxtiyor akamızın dostları marhamat. Almanda bizden şurada. Bir şişe alın. Babalatlar. Şurada bir kalori. Karşı yetmez. Duygularlar. Bir akamızda şurada bizler olsun. Yaratgandan so'rab baxtlarni. Bugungi kun ko'nglingiz to'lsin. Bugungi musulmon to'yingiz, michal to'ylaringiz, joyi to'ylaringiz yana bir bora muborak bo'lsin. Osmonlarni o'psin mag'rur boshingiz. Baxtlar ummonida to'lib toshingiz. Muborak bo'lsin bugungi michal to'yingiz. Bu sherim sovg'aning eng zo'ri bo'lsin. Bugungi tutayotgan to'ylaringiz yana bir bora muborak bo'lsin deb bir ajoyib duo olib qo'yamiz. Bobolarni davramizga chorlab qolamiz. Kelingizlar bobojonlari. Bir chiroyli duo berish sizlardan deymiz. Baxt qasrini ko'rmoq bo'lsak, omad yo'lga yo'llasin. O'tib ketgan bobolarning pok ruhlari qo'llasin. Sizni ko'rib do'stlar doim havas qilib qarasin. Har qadamda yomon ko'zdan Alloh o'zi asrasin deymizda. Keling Jumon bobosi bir duo berib qo'yamiz. Yosh ulug'larimiz marhamat. Yoshi 100 ga kirsa ham to'y ko'ray dedi. Ilohim to'y ko'rishga ulgursin. O'zbekning bir shirin so'zi bor azizlar. Topganingiz to'ylarga, shunday yaxshi kunlarga buyursin deymiz. Hurmatli uzoqdan yaqindan kelgan mehmonlar, mana bugun qizim nazakatli kuyovim Baxtiyor ona nevaralarimga joylariga to'y berdi. Xudoga shukr, to'ylari muborak bo'lsin. Umrlar uzoq bo'lsin, qo'shganim bilan qo'shilgansin. Ana shu bizlarni, shularni bolalarimni hurmatiga izlab kelgan mehmonlar, sizlarga ham Xudo izzat bersin. Alloh rozi bo'lsin. Hammalaringizga shunday to'ylar nasib bo'lsin, to'ylarda oshirib kerak. Bir nafar rahmat senga ham sog'lik, to'ylarda ko'rish kerak. Boqchilar, sizlarga ham katta rahmat, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Qo'shqonlaringiz bilan qo'shaqarib, davlatman bo'lib, yaxshilaringizga jarasin hammasi. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin hammalaringizdan. Amin. Shularning umri uzoq bo'lsin, qo'shqonim bilan qo'shaqarsin, bolalaring huzurni ko'rsin. Joylari ham yuzlariga nasib bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Sog' bo'ling bobojonisi, salomat bo'ling deymiz. Aziz to'yga kelgan mehmonlar barchalaringizga xayrli oqshomlar tilaymiz. Yanagi to'ylarda ko'rishguncha xayr deymizda, bir juft qo'shiq sherdagi xizmatkorlarimiz hamda to'y egalari uchun deymiz. Navbatni yana san'atkorlarga beramiz. Torun kuylar qo'limda, nur hayot oz elimda, hurmati bor ko'ydan tog' elimda, xanzorcha toshib sizlar uchun kuylaydi. Navbat san'atkorlarga.
Başına koy, kızma,